Assalomu alaykum. 3-chi shartni boshlaymiz. Bizda ilk hamda oxirgi sahna ko'rinishi, tasavvur qilamiz, har xil kasb egalari birlashib Rossiyaga borib ishlasa qanday bo'lardi? Marhamat. Qaydan pul xidi keldi, yolg'onlarga uchdilar. Andijondan Moskovga ishlagani keldilar. Kaska kiyib ataylab, prichoskasini avaylab, katta-katta qadamlab, orzu qilib keldilar. Ey bolalar, Rossiyaga keldik! Mol ekansan, nima saming, ha? Sharmanda qilishasan ekan u? Bu yer Rossiya emas, bu yer Moskva. Ey bolalar, rap kelyapti, rap. Qani, qani? Qanaqa rap, jinni pira rap, bu jang o'tirishga chiroyli bo'l. Haylalo, haylalo. Xush kelibsizlar, xush ketasizlar. Voy, opa, chiroyli bo'lib o'zingiz chiqib olsangiz, pochcham yo'qmi, akam yo'qmi? Pochchalar kechqurun ichib o'chib o'lib qopti. Yo'qligida o'zim qilib turaman. Aslaga. Men qaraylar. Bu yerga bolalarning yotoqxonasi quriladi. Xo'p, shuning uchun oldin nima ish qilgansizlar? Topatora. Ruschani bilasizlarmi? Topatora anglab olishim kerak. Topatora. Nima topatora? Topatora. Nima topatora? Topatora. Opa, u garang, opa, vaqt ushamang, jon. Qulog'im, qulog'im ketganlar. Samolyotga kelganimiz bilib qoldi, qara. 07 ma, keyin safar olib kelaman. Opa, garang deyapman, qulog'i eshitmaydi. Sen Bakoyni ko'rmagansan-ku? Hali. Yo'q, bayo, garang. Qoldi, nima ish qilgan? Ha, I am tourist. Turist kiyib anchadan kelgansiz, Bobur haykalini ko'rgani. Keyin bu sizlar ishlagan bu yerga olib keldi. Ha, tushunmay o'liblar. Takeshi Tanakura. Takeshi Tanakura. Tanakura dadasi yo'q, jon opa, nima uni aqlayapsiz, voy? O'rganyapman, voy. Alo, kimsiz o'zingiz? Meni ismim Hakim. Men inglizchani ham, ruschani ham bilaman. Bu meni shogirdim Jasurbek. Ikkalamiz ham zo'r ish qilamiz, tadbirli bo'lamiz, opa. Oldin nima ish qilgansiz? Opa, oldingi ishlarni qo'ying. Az kirişte gördüm, glat bulan sementi basıp koyuyorsunuz. Onu işletmeyemiz, onu satamız. Yok ha? Onun gibi makalamız demeyiz. Onun gibi pahsa kuramız, 9 etaj. Pahsa? Pahsa ne bilersin mi? Yok. Loy köpkine kolamız. Ona şakir! Pırısı sol ha! Bana! Doktor tepeleyemiz, loy da verin. Ne ben? Verin, loy da verin. Öyle? Doktoru 9 etaj götürüp dur, atrafını su ataşıyemiz ha. Aldın demiş ki yalnız. Aldın 10 torilik amelge mi yapacağım? Değil. Oldin nima ish qilyapsan? Usta 14 yilga qamalgan, 7 yilda chiqib ketgan, qolgani biz o'tirganmizda. Siz kimsiz? Opa, men Bollywooddagi yorqin yulduziman. Jimmy yuqtiradi, Timmy deganlar ekan. Mayli, mayli. Oldin nima ish qilgansiz? Nima edi? Nima, seriozmi nima ekan? Jiddiy-ku. Oldin nima ish qilgansiz? Usta bo'lganman. Yo, usta boraga qarsa qarsa. Jam, sunnat ustasi bo'lganman. Ha, evet, orqaga. Hamma orqadan pioner, oldan pensioner ekansiz. Oho, nima bo'ldi? Betimi chechagi chiqib ketdi, suv chechagi. Suv chechagi chiqdi? Ha, suv chechagi. O, suv chechagi chiqdi. Bir de işleyelim zordan bana. Aldın demiş ki yansıdıysın mı? Aldın mut kafede kofe dayılardım. Kofe? Ha, kofe de. Ha, onu koyup durayım da zor gibi olaydı değil mi? Bir tas kofe içe yap oturuyen eken de. Kofe sütü gep yaptı, tükadı. Tükadı mı? Tükadı. Bir mintli eken, sözler anaylı koy. Здравствуйте, сестра, как дела? Я там смотрю, что разговариваете, вообще не понимаю, короче, ко мне какой работы, если любую работу буду делать, а, сестра? Что там, нормально? Рука, ну, посмотри. Что? 22-chi dekabr nima bo'layapti? Saylov. Ha, o'zlarining ichidan bitta sardor saylab, bemalol ish qilishar, men ketyapman, hop. Yo'q. To'xtab turing, opa. Ey. Abet ruschasiga nima bo'ladi? Уже. Уже завтрагу мол.
Alaka, soat birda ovqatlanamiz da xullas. Abetmi? Ha, bilar ekan u. Men sardormanmi? Mana pasportingni berish davay. Ber pasport, pasportni ber. O, malades. Pasportni ber. Voy, kerak pasportni ber. Bo'l, nechta kopiya qilaman? Pasportni ber deyapman, ko'rsapalak. Voy, hamma ishni bo'lishamiz. Sunnatullo, sen g'ishob kelasan. Voy, ey, sen ham g'ishob kelasan ekan bor yo'qol. Men sizni o'ng quloqingiz bo'laman. Sen oziq-ovqatdan narroq yur, kasal, tushundingmi? Tur yo'qol. Kelaver, kelaver. Sen buni nastroy qil. Oh, karas. Bunga nima olib kelsin bu? Sen loy olib kel, loy. Ha, loy. Loy, loy, loy. Bosgan davay, ha. Usta, opaga abetni aytib qo'ymadingda? Aytdim, o'garang mol. Bu nima olib kelsin? Bu arabami? Ha, sen araba olib kel, araba. Ha, usta, araba olib tashab kel. Bu garangga qarab tushuntiraman. Bor uka, damingni olib ovqatlar deb yuraver bor uka, yo'qol. Bo'ldi usta, rahmat. Chinnachini, sananana simmi. Loy! Loy! Karas tezroq olib kelmaysan bu loyni, voy! Endi aka ko'ryapsiz, kiyimimiz tor, bizni milliy kiyimiz shunaqa yurishga qiynalamiz, biz usta. Charangisana, sanamakisiyo. Se, ching, chinga se. O'zbekcha gapirdingmi hozir? Ha, chirimsi. Loy, loy! Se. Ya bu loy oz bor yana olib kel. Hop, hozir. Uka, erkak, erkak ko'rsangiz, o'nga tushmasang. Voy, tezroq olib kelish. Usta, oy. Birinchi qator urib su. Ha, urdim. Ikkinchi qatorni mo'ni urib yubormaylikmi? Ya, bu bolalar yotoqxonasi-yu. Ya, ya, Ali Jimmy yo, tanishdingmi? Hoz yomon qilaman. Jimmy, Tershi gitaru. Ha, master Tershi kish. Paroqol molga o'xshagan. E bu Jimmy emas, Jinni ekan bu. Bu gulshan soz ekan soz. Ustiga soz, tinga tingi, chananan ismi, loy, loy. Kim gapiryapti? Chinga changa, chinga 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 o'zbekcha qo'shilishdi. Chinga changa, chinga chinga chinga. Ma, yana olib kel, bor. Uf, yana, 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 yana. Chiroyli yur, o'ynamasdan. Olib kelarim, malatda zo'r bolalar ekan-da, mana. Bitta qishkan bursa bo'lam? Nimaga? Burma shu chingiz ishga. Ey, shu odam bo'lsin deb senga qo'shib qo'ydi. Erkak kishi emas, o'ngichi. Jimmy, yaxshi ko'raman men buni. Tasha, tasha! Dil to pagal hai, dil divana hai. Dil to pagal hai, dil divana hai. Usta! G'ishta shuari iltimos. Aman yor o'ynasang-chi, aman yor. Qarshini qo'y. Ey, meni jinni qilyapti ular. Бардак. О? Молодой человек. Что за бардак? Я бодрой ема де, курус кылып самасын. Баб жамда кылят. Уй, жаунчал эмас. Ту уста мы. Бино битерели ке. Ой, ана спорты жинип нима деяпсан, мол? Хоп, келин синип, сизге ол көрсөтөйүн. Барат, барат. Мен барам. Я, эхтият кылган синибиз болуптумы? Болупту, болупту. А, осетти чыгып турулаз мен, ишим бар да. Я? Mana o'g'ishni kim urdi? Men, ha? A, uchinchi qatordagi to'xtab turishingiz kerak edi. Mana akfanimni o'rnatib ketishim kerak edi-yu. Nimaga? Endi homiyni qayergadir tiqib ketish kerak. Voy, qani homiy qilmay. E, jinni qilyapti bular meni. Asta, usta. Svetlana! Do svidaniya! Gaplashamiz, Sanjar. E, moni ko'ra esimga tushib ketdi. Biz ham dam olmaylikmi, ha? Ha, qayta. Ha, dam olamiz. Charchab ketdim-a? Oy. Bor ekan nariyada o'tir. Foydasiz ishlar. Ey, hali ham o'tiribsanlar, bitta ish qilmasdan, ha? Voy, iplos vijdoni. Ma, ikkitan. Ve tarakam, mana biz qildik, mana ko'rib qo'y. Oke, ko'r deyapti, mana ko'r. Yaxshilab poylab tur, ontalib ketib qolmasin. Biz qildik. Ular shuni ham maslahat qilish shartmi? Shuni ontalib tasha, bu. Yaxshi bo'ladi bu yer. To'g'rimi? Endi usta, mehnat qilib Jimmy bilan birga g'ishuramiz-ku. Ha. Kimdir buzvorsa nima qilardiz? A, men soyib tashlayman uni. O'kanam. Abet, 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 abet nima qilib tashlading, mana qilib tashlabsan-yi. Qalay zo'r? Senlarga pul ham yo'q, hech bo'lmaydi, ovqat ham yo'q, hech nima yo'q. Nima yo'q? Ana erim 3 million tikib yubordi qizga. Voy!
İri çağırayım ben gözüm tükip yemem hake. Ha nima bo'ldi? Nima baqirsan? Nima pul tikib yording? Tovba qil bironta iqtidoringlar bormi sizlar ham? Biz ham bordi, bizga bersang ash pulni bo'lardi-yu. Bo'ldi, beraman. Qay iqtidoringlar ko'rsatinglar-chi. Rollarda Amir Ko'zjo'g'li, Nihon Ko'zjo'g'li, Ozan Sezin, Kamal Soydare, Asu Alajahan va Zaynab. Qoyil. Shu iqtidorlarni O'zbekistonga borib ko'rsatsanglar bo'lmaydimi? Nega? Chunki bu iqtidor bu yerdan ko'ra o'zbek xalqida yaxshiroq qadrlanadi. Rahmat azizlar. Bugungi kunda mana shunday chet ellarda tirikchilik dardida musofirchilik qilib yurgan yurtdoshlarimiz bir talay. Chiqishlarimiz so'ngida ana shu yurtdoshlarimiz qalbidagi bir so'zlarni she'r qilib aytmoqchimiz. Onam kabi boshim silagan mehrobingni sog'indim vatan. Tong saharda jonim siylagan rayhoningni sog'indim vatan. Vatan g'ururimsan, orimsan vatan. Seni jondan ortiq ko'rar eling. Seni she'rlar tug'iladi boburlar yana. Abdulhamid Cho'lpon Andijondan.